Tushunmadim. Men sizlarga o'tiringlar deb aytganim yo'q. Endi sekin ovoz chiqarmasdan joyinglarga o'tiringlar. Bunisi boshqa gap. Yaxshi. Demak, bugun uyga vazifalarni tekshiramiz. Xo'sh, kim doskaga chiqar ekan? Hozir. Hakimjonov Firdavs chiqadi. Qanim. Voy, ustoz. Turaqa, turaqa, turaqa. Qani? Uyga vazifani qildingmi? Ustoz, bilasizmi? Kecha ota-onam singlimni menga tashlab ketdi. Unga ovqat berdim, uxlatdim, o'ynatdim. Voy, Ulgurmadim dars qilishga. Qaranga, qiynalib qopsiz-ku. O'tarikka. Ustoz, kechiring, ota-onam. O'tir dedim. Ey, o'char, o'tiribsan.